Va'da berganimizdek, Uchqo'rg'onliklardan keyin vodiyga, butun vodiyga she'r bo'ladi degandim. Esinglarda bo'lsa, 2000 ta bo'lsa degandim. Ozgina qolibdi, Xudo xohlasa 2000 ta qilib qo'yasizlar, bunga ishonchim komil. Bu she'rimiz butun vodiyga, Namangan, Andijon, Farg'ona. Siz qaydan kuzatyapsiz bizni? Yozib qo'yasiz kommentariyada. Agar she'rimiz yoqsa, bitta like bosib qo'ying bunga ham. Like sizdan tekin. O'qib beramiz o'zimizni qalamimizdan. Yelkasida sochig'i, ko'ngillari ochig'i, hazilida bor chini, vodiyliklar boshqacha. Kelib ko'ring mehmonga, hech ham tegmaydi jonga, ko'z tikmaydi hamyonga, vodiyliklar boshqacha. O'g'risi bo'lmaydi, haqqingizga tegmaydi, haqqini qoldirmaydi, vodiyliklar boshqacha. Har gapida hazil bor, qayga borsa do'sti bor, g'ururi bor, ori bor, vodiyliklar boshqacha. Do'stligi chin yolg'onmas, yovga sirini bermas, kurashda hech yengilmas, vodiyliklar boshqacha. Vodiyda uch viloyat, uchtasi uch xil sheva, bog'ida har xil meva, vodiyliklar boshqacha. Kuldirib o'ldiradi, g'amingizni so'ndiradi, hazilni sindiradi, vodiyliklar boshqacha. Ustazoda hofizlar bari vodiydan chiqqan, bilmasangiz bilib oling, vodiyliklar boshqacha. Askiyani makoni, so'zga boy suxandoni, tindiradi davrani, vodiyliklar boshqacha. Hamma o'zin joyini maqtasa maqtayversin, ichingizda tan olasiz, vodiyliklar boshqacha. Bog'lari mevalidir, ta'riflashga til ojiz, dehqonchilik ustasi, vodiyliklar boshqacha. Sheralidek hofizi, Tavakkaldek hofizi, Ma'murjondek hofizi, vodiyliklar boshqacha. Kamoliddindek hofizi, qo'shig'ida bor tuzi, eshitganmisiz o'zi, vodiyliklar boshqacha. Gapirsak asli gap ko'p, maqtayapti deysizda, kelib o'zingiz ko'ring, vodiyliklar boshqacha. Xitoyliklar vodiydan kelib andoza olsin, hunarmandlar makoni, vodiyliklar boshqacha. Hali oldinda ular chiqarmagan ishi bor, bo'lsin doim omad yor, vodiyliklar boshqacha. Siz qayerdan ko'ryapsiz? Bu she'rni tinglayapsiz, endi amin bo'lyapsiz, vodiyliklar boshqacha. Vodiy bormisizlar? Bitta поддержка qilib yuborasizlar, a? Omon bo'linglar. Farg'ona, Andijon, Namangan, Uchqo'rg'on, Quvoy. Sog' bo'linglar. O'zimizni qalamdan, a?